Assalomu alaykum, fermer, dehqon akalar. Ikkita 7,5 kilovatli nasosimiz yurdi. 250 trubada chiqib kelyapti. 20 metr masofa. Suvni qarang, зато to'ldirib yubordi mana pastda. Mana suv. 250 ta trubada, bu tomonda 200 diametrda. 200. Mana shu yoqdan tik holatda chiqib kelyapti. Nasosni tikka qilib o'rnatganmiz. Mana. Глубинный nasos o'rnatildi. Глубинный nasos tokka ekan u. O'rnat, chiroyli. Buni ko'pchilik o'rnatishni noto'g'ri o'rnatib qo'yyapti, keyin kuyib qolyapti. Kuymaydi. Mana kompyuter shu kuymasligini oldini oladi. Xudo xohlasa, kuymaydi mana. 13 14 amper ishlayapti. Zo'r, xudo xohlasa. Effekt zo'r holatda. Assalomu alaykum, fermer, dehqon akalar. Ikkita 7,5 kilovatli nasosimiz yurdi. 250 trubada chiqib kelyapti. 20 metr masofa. Suvni qarang, зато to'ldirib yubordi mana pastda. Mana suv. 250 ta trubada, bu tomonda 200 diametrda. 200. Mana shu yoqdan tik holatda chiqib kelyapti. Nasosni tikka qilib o'rnatganmiz. Mana. Глубинный nasos o'rnatildi. Глубинный nasos tokka ekan u. O'rnat, chiroyli. Buni ko'pchilik o'rnatishni noto'g'ri o'rnatib qo'yyapti, keyin kuyib qolyapti. Kuymaydi. Mana kompyuter shu kuymasligini oldini oladi. Xudo xohlasa, kuymaydi mana. 13 14 amper ishlayapti. Zo'r, xudo xohlasa. Effekt zo'r holatda.